qur'oni karimni eng birinchi nozil bo'lgan oyati ham Iqro deb boshlanganligi qaysi darajada bizning dinimizga ilmga e'tibor qanchalik darajada kuchli ekanligiga dalolat qiladi albatta <coughs> ilmlik bo'lgan kishi agar diniy ilmga ega bo'lgan bo'lsa odamlarni hidoyatiga sabab bo'ladi ollohni tanishi va ularni to'g'ri ibodat qilishi mana shularga yordam qiladi agar dunyoviy ilmga ega bo'lgan bo'lsa olim bo'lgan bo'lsa dunyoviy ilmlardan u yaxshi kashfiyotlar qiladi yana xalqni og'irini yengil qiladi dunyolikni osonlashtiradi musulmonlarni boshqa xalqlarni orasida arqada qolmasligiga yordam qiladi har ikkala holatda ham ommaga foydasi tegadigan kishi bo'ladi bu ommaga ko'pchilikka foydasi tegadigan odam bo'lsachi olloh eng yaxshi ko'rgan bandasi bo'ladi janob payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ahabbunas ilalloh degan <anfa> hadis shariflari bor odamlarni allohga eng mahbubrog'i odamlarga foydasi ko'proq tegadiganlari deganlar shuning uchun harakatda bo'lishimiz kerak ana shu ilm bilan yetkazgan qangi boshqa holat bilan foyda yetkazishimiz ko'paymaydi shuning uchun ho diniy ho dunyoviy olim bo'lishlikka birinchi o'rinda harakat qilishligimiz kerak